Battonda ochilish aksiyasi. Ochilish munosabati bilan narxlarni ham sindirib yubordik. Bu kardiganlar juda ham stilli va qimmat modelli. Ichingizda 300 mingdan kelayotgan bo'lsangiz to'xtang. Narxini eshiting. Aksiyada atiga 99 900 so'm. Faqatgina ochilish aksiyasi munosabati bilan atiga 89 900 so'mdan xohlasangiz sport klassga, xohlasangiz full klassga shimlarni olib keting. Faqat shoshilmasangiz bo'lmaydi. Bir emas, naq ikki xil modeldagi amerikankalar ham siz uchun. Однотонный deysizmi, mana bunaqa poloskali deysizmi, hammasi 89 900 so'mdan. Buncha oyoq kiyim ichiga kirib 99 900 so'mga qaysi birini olsam ekan deb shoshib qolmasangiz bo'ldi. Har xil modellari bor. Bunaqa aksiya har doim ham bo'lmaydi. Bu ochilish aksiyamiz 22-dan 25 avgustgacha Battonni faqatgina Novza filialida bo'lib o'tadi. Batton har kunlik kiyim.